Oladi hammasiga. Bu ko'chada qolmadi, bu qo'ylar oladi hamma. Просто haligi nasibku endi, to'g'rimi? Ma'qul kelsa mana ekan, bir pachka pul beraman, 15 ta olaman tanlab. Bo'ladimi? Yo'q. Mana ekan, mardga mardman, bera olasizmi? Yo'q. Qanchadan tushadi ham men hisoblaganim ham yo'q. 9 milliondan bering, ana oling. 15 ta tanlab oling. 9 milliondan xaridor bormi? Men sizga yolg'on gapirganim yo'q aka, 10 tasini ham berganim yo'q. Yo'q, endi sizlar meni ham tushunib, shuni Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, qadrli obunachilar, bizni muntazam kuzatib kelayotgan obunachilar, xudo xohlasa bugun video syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha arzonchi оптом chi deb nomlangan teparoq ishlarni olib boryapmiz. Xudo xohlasa sizlarga manfaatli video bo'ladigan umiddamiz. Xudo xohlasa bo'g'oz qo'ylardan mana so'ragan aka ukalarimizga, qidirgan aka ukalarimizga yaxshi zo'r brendlarni keldi. Akalar, bugun hafta kunimizga shanba, 10 yanvar 2026 yil. O'zimiz ukamiz Abdulaziz olib kelgan ekanlar shu qo'ylarni. Xudo xohlasa buni ma'lumotini bir qayta berdilar. Abdulaziz uka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, keling Murodjon aka. Assalomu alaykum obunachilar. Charchamayapsizlarmi? Xudo xohlasa bugungi yana yangi partiyalarimiz yetib keldi. Videoni oxirigacha o'tkazmay ko'rib turinglar. Narxlarni arzon qo'yib beramiz bugun. Narxlarni sindirib berasiz. Xudo xohlasa ha aka. Mana obunachilar, bu yerda ko'rasizlar, xudo xohlasa naq bo'g'ozlardan keldi. Xudo xohlasa mana sizlarni talab istaklariga ko'ra yana bo'g'oz qo'ylarni qo'ldan kelganicha yoritib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar, xudo xohlasa qiziq bo'ladi. Abdulaziz, bugun ikki partiya qo'yib qo'yamizmi yoki Bugungi bir uch partiya? Uch partiya, ha? Qo'yamiz, ha. Xudo xohlasa qo'ylarimiz yengil keldi, yengil narxlarda qo'yib beramiz aka. Zo'rlardan kelgan. Mana obunachilar, mana bu qo'y juda chiroyli ekan. Abdulaziz, mana shu qo'yni ushlang-chi. Mana buni. Hamma qizil tilida. Ko'zimga juda boshqa ko'rindi. Ha, qo'yni ko'ring. Mana, Mana yelimlari ko'chib qolgan. Mana yuzlarini ko'ring. Yuzlari oq. Eng qiziqtiradigan mana mana aka, mana. Juda yosh varianti ekan. Ikki tish qo'yimiz mana birinchi qoringa bo'g'oz aka mana. Birinchi qoringa akalar, demak ko'rasizlar, xudo xohlasa hamma turidan bor ekan. Bir qator sizlarga ko'rsatamiz qo'ldan kelganicha. Mana qo'ylarni yurishtirishi xorason ekan. Xudo xohlasa hammasi chiroyli. Yaxshi variantidan. Abdulaziz, xudo xohlasa buni bo'ylarini nechaga beramiz? Bo'ylari 80 плюс минус ga olishaveradi aka. 80 плюс минус ga olishaveradi. Ha. Xudo xohlasa nechinchi qoringa bo'g'oz bular? Bular birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz aka. Birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa. Nima, tish to'kilib ketgani yo'q. Yo'q, qarisi yo'q. Qarisi Xotirjam yo'q. kelib, ha, ko'rib olishaveradi. Mana o'rta yoshi mana shu qo'ylar. Ikki tishi ham bor, to'rt tishi ham bor mana. Qo'ylarimiz shu 6 oltinchisini chiqaryapman mana. To'rtta ekan hozir. Mana, ha, bu to'rttadan oltiga o'tadi. Oltiga o'tyapti ekan. Ha. 96 tishi bo'ladi mana shu qo'ylar. Mana obunachilar. Bemalol Akalar, kelib ko'rasizlar, ko'rib xudo xohlasa. Melikkan qo'ylar mana. Qo'ylar uzunligi. Taylari ham bilinib qoldi o'zi qo'ylar. Ancha to'g'rishiga qoldi. Yaxshi variantlardan. Obunachilar, pastdan nomerlarga aloqa chiqarasiz, xudo xohlasa ishlarni bitib berishadi. Mana yellari o'chib qolgan. Juda yaxshi yosh varianti. Bu partiyamizga necha dona? Bu yerda 22 dona. 22 dona. 23 dona bu yerda. 23 dona. 23 dona. Narxlarni xudo xohlasa sindirib berasiz. Yaxshi chiroyli qilib. Narxlarni arzon qo'yib beramiz aka, xudo xohlasa. Mana qiziqqanlar pastdan nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Xudo xohlasa yil 12 oy bu yerda qo'y uzilmaydi. So'rasalaring takroriy video ham qilib berishadi. Narxini qanchadan qilib berasiz endi? Buni narxini aka, xudo xohlasa bir joyga olishsa hammasini 6 million 600 mingdan Samarqandgacha доставка si bor, ichida ketaveradi. 6 million 600 mingdan bir joyga olgan obunachimizga qilib berishar ekan. Xudo xohlasa xayri bormi buni? Ha, xayrini qilib beramiz aka. Telefon qilib aloqa chiqish olsin, hammasini oldim degan odamga yana o'tib beramiz. Yana o'tib berasiz. Ha. Bonusi ham bor ichida. Ha, bonusini ham qilib beramiz. Xo'p, xayrini Hammasini oldim degan odamga bitta qo'y bekorga boradi. O'zim qo'shib beraman. Ha, o'zingiz qo'shib Ha, berasiz. 24 qo'y bekorga boradi. Mana obunachilar, 10 taga bitta bonus. Ularga e'tibor bermaysizlar, akalar, bu yerda. Xo'p. Abdulaziz, xayrini, реально xayrini telefonda aytib ketasizmi yo telefonni qilishsa o'zingiz gaplashib olasizmi? Telefon qilsa o'tib beraman aka. Ha, o'tib berasiz o'zingiz. Hammasini olgan odamga, bir joyga olgan odamga bitta xayriga bitta qo'y bonus qilib beraman deyaptilar. Xudo xohlasa. Shoshilib aloqa chiqarasizlar, kimga yoqsa. Xo'p, akalar, bizda xayoldan qochgan biron bir ma'lumotlar bo'lsa, pastda nomerlarga bemalol aloqa chiqarasizlar. Bemalol to'liq ma'lumotlarni Telegram yo bo'lmasa WhatsAppdan olaverasizlar so'rab. Akalar, biz endi keyingi partiya. Obunachilar, bizda ikkinchi partiya. Xudo xohlasa, bular ham naq bo'g'ozlar ekan. Bir qator ko'raverasizlar. Xudo xohlasa bu yerda ham yaxshi-yaxshi variantlari ozgina ozgina ekan. Abdulaziz, ikkinchi partiyamizga necha dona? Bu yerda aka 8 dona. 8 dona. Ha, narigilardan qolishmaydi bular ham. Просто ko'p qo'yga har doim kam aka. Bizga 8 ta kerak, 6 ta kerak deysa, addin video qilib bersangiz bo'lmayapti. Mana shu addin video qilib chiqarib beryapman aka. Yakka mana. Ha, mana 8 tani bir ko'rishadi, yaqqon obunachini bitta obunachini sotamiz, xudo xohlasa. Mana bolam gullari bor ekan. Mana ko'rish qaytarib turibdi. Qo'ylar zo'r aka. Bo'ylari ham 80-80 plus aka bular. 80 plusga beraverasiz bo'ylari. Bo'ylari zo'r aka. Mana buni ushlangchi. Mana buni. Mana shuni ushlang. Ushlangchi. Mana obunachilar. Mana tishlari. Orqasini ko'rsating. Tagini ham ko'rsatib mana. Eng kichkina qo'yimiz tagini ko'rsatyapmiz har videoda ko'ryapsizlar. Keyin ko'chib qolgan. Xudo xohlasa naq bo'g'ozlari ekan. Bo'l, qo'yavering. Xudo xohlasa tug'ishga kelib qoldi aka qo'ylar o'zi. Mana mehr berib boqsalaring, Xudo xohlasa keyingi yilga yana o'zlaridan ko'payib, Xudo xohlasa yaxshi daromad orttirasizlar. Xudo xohlasa mana yaxshi o'ynab turgan mana yebishlari joyida chiroyli chiroyli qo'ylar mana. Xudo xohlasa bu yerda yomoni yo'q. Xo'p, buni ham dastavkalarini Ha, Samarqandgacha Samarqandgacha qilib berasiz. Ha, bizda aytgan joylargacha olib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka bor. Telefon qilishaveradi bemalol. Bo'ldi. Xorazmdan, Buxorodan juda ko'p telefon qilishyapti. Bemalol aloqa chiqaringlar. Ishlarini bitirib beramiz. Xo'p, yebichlari ham sizlarda o'tdi. Ha, bemalol muammosi yo'q yebichilardan aka. Yebichlari ham mana muammosi yo'q, bir haftasini olar ekansizlar. Xo'p, narxlarni endi sindirib berasiz buni. Narxlarni aka narigindan kam yo'q. Ha. Qo'ylarni ishonaveraman. Mana bir xil narigilarni birinchi Shunday, partiyani ha. prosta bo'lib-bo'lib qo'yyapmiz. Mana partiyasiga sal arzon chiqaray, bularni 6,5 milliondan beraman aka. 6,5 million. Ha, 100 mingdan o'tib beraman narigilarni. 6,5 million so'mdan mana o'sha qo'ylardan hech qanday kam joyi yo'q. Obunachilar ko'raverasizlar. Xudo xohlasa ishlarini yana tugashadi. Xo'p, xayri bormi? Xayrli qilib berasizmi? Xayrini qilib beramiz. Telefon qilib aloqa chiqsin. Ha, telefonda bitirasiz. Ha, telefonda bitiramiz. Lekin xayri bor. Xayri bor aka. Bo'ldi. Telefon qilgan odamga xayri bor ekan. Xo'p. Samarqandgacha yetkazib berar ekanlar. Undan u yog'i bo'lsa, kelishilgan holatda yetkazib berar ekanlar. Xudo xohlasa qo'ylarni bir qator yana bir ko'rsatamiz. Bundan keyin oxirgi so'nggi partiyamizga o'tamiz. Mana bu yerda xaridorlar ham kelishgan. Xudo xohlasa bu yerda ham qo'ylar baraka bo'lyapti. Xo'p. Esdan chiqqan gaplar bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqa chiqarasizlar, sizlarga ma'lumotni berishadi. Bizda akalar oxirgi so'nggi partiya. Qanchadan baraka bo'ldi? Ha? 6 million 600 6 million 625 dan baraka bo'ldi. To'xtab turing. Olganga ham, sotganga ham. Shopir mening nomimdan dastlab Akalar, ukalar, bizda so'nggi partiya. Mana kim egizchi qidirgan bo'lsa, mana egizchidan zo'r varianti. Abdulaziz, Biroz aka mana, ha, egizakni ham bitta zo'ridan qilib qo'ydim aka. Uni bolalari qanaqa? Bolalari mo sarig'i sog'liq aka. Qorasi qo'chqor. Biri qo'chqor, biri sog'liq. Biri qo'chqor, biri sog'liq mana. Biri qo'chqor, biri sog'liq. Mana juda chiroyli. Ushlab tur, endi ushlab tur. Tishini ko'rsat, yinahini. Mana. Ana. Tishini ko'ring. Tishlari marjon aka mana. 4 tish qo'y. Mana. Bo'ldi. Xo'p, bo'yni nechaga beramiz buni? Enasini bo'yi 80 aka. Enasini bo'yi 80. Ha. Bolalari endi mana shu qo'ylar, buni o'lchamadik bolalarni danga. Bo'ldi. Qo'yver. Xo'p, xudo xohlasa buni ham yeb ishlari o'tgan. Ha, yeb ishlarlariga aka sinov yana bir hafta sinov olishaveradi. Yana bir hafta sinov olishaveradi. Buni aka sotgan egasi onasi yana qochdi dedi, bo'g'ozi dedi. Ha, bo'g'oz bo'lishi mumkin. Ha, yana bo'g'ozi dedi egasi. Mana bunachilar, bu qadar ko'rasizlar. Egasi, enasi yana. Egiz qidirgan yaqinlaringga jo'natib qo'yasizlar. Ha, bu videoda. Xudo xohlasa tug'ib bersa mana 3 ta qo'ylari 5 ta bo'ladi sразу aka. 5 ta bo'ladi. Ha. Ha, qonda bo'lsa mana bo'g'ozligi 50-50 kelyaptilar. Xudo xohlasa naq bo'g'oz hali. Xudo xohlasa baraka topasizlar, obunachilar. Xo'p, buni ham dastavkalarini Samarqandgacha qilib berasiz. Samarqandgacha dastavkalarni qilib beramiz aka. Samarqandgacha qilib berasiz. Yeb ishlarini o'tgan. Xo'p, bo'ylarni aytib o'tdik. Endi uyda cho'zilib ketyapti. Narxiga o'taylik sразу. Buni narxi aka 12 million 500 ming bo'lsa, Samarqandgacha dastavkasi bor ketaveradi. 12 million 500 mingga. Samarqandgacha доставка lari o'zlarini bo'ynida ketaverar ekan. Qadrli obunachilar, kimga qiziq bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar pastdagi nomerlarga. Xayri bormi? Xayrini qilib beramiz. Telefon qilib aloqa chiqsin. Bo'ldi. Telefon qilib so'ragan odamlarga xayrini yana qilib berar ekanlar, xudo xohlasa. Xo'p, videolarimiz yoqqan degan umiddamiz. Akalar, ukalar, hammalaringga, chorvalaringga Alloh baraka bersin. Kelgusi videoda ko'rishguncha xayr va sog' salomat bo'ling.